Men shahzoda Robin Gutman. Men boylardan o'g'irlayman va kambag'allarga beraman. Mening o'g'lim kambag'al. Mening qizim kambag'al. Mening xotinim kambag'al. Men ham kambag'alman. Yetarli. Hozir menga pullaringni berasan. Seni dadamga aytib beraman. Hey Bol, menda bir savol bor edi. Nima? Sen yaxshi deb o'ylaysanmi, agar biz yovuz boylardan pul o'g'irlasak va kambag'allarga tarqatsak? Ha, albatta. Shunaqa ham bema'ni savol bo'ladimi? Muammo yo'q. Biz nafaqat ularning pullarini o'g'irlaymiz, balki ularning qo'lidagi har bir tirik hujayrani o'g'irlashimiz kerak. Ya'ni qo'llarini. E'tibor berilmagan. Shunday qilib, ular uyg'onganlarida qo'llari yo'qoladi. Dunyoda qanday qilib bitta tana a'zosini o'g'irlashimiz mumkin, Bol? Axir bu tana a'zosi. Bu shunchaki polda yotgan shirinlikka o'xshamaydi. Korrupsionerni jazolash orqali biz politsiyaga va kambag'allarga yordam beramiz. Bu barchani xursand qiladi. Dinimiz biz sababli g'alaba qozonadi. Hamma baxtli bo'lishga haqli. O'g'irlik orqali baxt keltirish? Dinimizda bunga asos bormi? Of course. O'zbekcha gapir. Robin's Hood. Robin's Good. Robin is good. Robin bu yaxshi. E'tirozing bormi? Ha, gapir. Nima deyishga ham hayronman. Men Robin Gutman. O'g'irlayman. Jen ursin, televizor buzildi. Bol, sen tuzatishni bilasanmi? Albatta. Xavotir olma do'stim. Bu juda oson. Hali ham tuzalmadimi? Menimcha tuzalmadi. Sen qanday yaramas televizorsan? Yaxshi. Davom et. Yana biroz shiddatliroq. Mening televizorim. Sizlar eng yaxshi musulmon emassizlar. Bol, televizorimni tuzata olasizmi? Albatta. Buni o'z mutaxassisiga qoldiring. Bismillah. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Siz elektr jihozlari bo'yicha mutaxassisiz, to'g'rimi? Juda yaxshi. Bizda buzuq televizor bor. Kela olasizmi? Ha, va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Bol. Xo'sh, meni boshqa qiladigan ishim yo'q zotan. Qo'rqmang va tekshirishimga ijozat bering. Bu ketishda jinni bo'lib qolish hech gap emas. Bu eski televizor. Juda eski televizor. Lekin tasvirni siljitish xususiyati bor. Shuning uchun siz shunchaki mana bu tugmani burashingiz kerak va tadam! Ko'rdingizmi? Alhamdulillah, bu eski televizor oson tuzatiladi.
Buni o'zingiz ham tuzata olasiz. Faqat uni urmang, maylimi? Voy, bu juda osonmi? Ishini ustasini chaqirganim yaxshi ish bo'libdi. Ko'rdingizmi? Har qanday narsani tuzatishda menga murojaat qilishlaringiz mumkin. Ha, men sizdan diniy savol so'ramoqchi edim. Qoyil, sizning savolingizga javob bera oladigan mutaxassisni bilaman. Qani, masjidga dumalaymiz. Qani, ketdi. Bir amalning Alloh tomonidan qabul qilinishi uchun ikkita muhim shart mavjud. Birinchisi ixlos, ikkinchisi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qilgan yo'l bilan amal qilish. Shunday ekan, biz biron bir amalni bajarayotganda o'zimizga savol berishimiz kerak. Men buni to'g'ri qilyapmanmi? Men o'z ishimda samimiymanmi? Shuning uchun hatto maqsadimiz boshqalarga yordam berish bo'lsa ham, o'g'irlik kabi harakatlarni qila olmaymiz. Musulmonlik darajasi ko'tarildi.